Xazinamsan, taxtam o'zingsan. Qiyos yo'q, baxtam o'zingsan. Yer yuzining jannati sensan. Yaratganning san'ati sensan. Jannat bog'im, hazrat tog'imsan. Mehrobimsan, sajdagohimsan. Sen onasan, muqaddas vatan. Yagonasan, muqaddas vatan. Sen ulug' siymosan, mangu bar hayot. Har yuzda aks etar sen bergan hayot. Sening o'g'il qizing, sengadir qanot. Qalbda mehr bo'lgan jon O'zbekiston. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, qadrli ota-onalar. Assalomu alaykum, aziz ustozlar va sevimli o'quvchilar. Bugun mamlakatimizning barcha umumta'lim maktablarida so'nggi qo'ng'iroq sadolari yangraydi. Bugun bilimga chanqoq, beg'ubor orzular qanotidagi yoshlar, mehridaryo ustozlar, farzandi kamolini ko'rib ko'zi qonayotgan ota-onalar va nabiralarga oq yo'l tilab duo qilayotgan otaxonu onaxonlar uchun chin ma'noda bayram. Shunday ekan, keling, ayni damda bugungi shodiyona sababchilari bo'lgan bitiruvchi o'quvchilarni davramizga taklif qilamiz. Marhamat. Tabriklash uchun so'z navbatini maktabimiz ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari Ergash Ahmadjon ustozga beramiz. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Mana shu maktabimizga tashrif buyurgan aziz onalarimiz, hurmatli ustozlar, aziz o'quvchilar. Bugun mana hayajonli kun. Sababi 25 may bugun 11 sinf bitiruvchilarimizga bir ajoyib kun. Ya'ni bitiruv kechalari. Shunday ekan bu o'quvchilarimizga kelgusi ishlariga omad va zafarlar tilab qolamiz. Qatta bo'lishlaridan qat'iy nazar, o'zini sohalarini generali bo'lsin. Ilohim o'zlari tanlagan oliy o'quv yurtlariga muvaffaqiyatli o'qishga kirib ketsin.
ota-onalarga hamisha rahmat olib beradigan yaxshi elga, xalqqa, yurtga xizmat qiladigan o'g'il-qizlar bo'lib yetishsin. O'zimi, singlim, ukalarimdek bo'lib ketishgan bular hammasi. Bularga kelgusi ishlarga omad tilagan holatda prezidentimizni tabrigi bor, shuni eshitirib, men sizlarga bizga topshiriq bo'lganda eshitirib qo'yamiz. Qadrli farzandlarim, avvalo mana shu quvonchli ayyomda yutuqlik shahodatnomasini qo'lga olib, mustaqil hayotga qadam qo'yayotganingiz bilan barchangizni chin qalbimdan samimiy muborakbod etaman. Sizlar orziqib kutgan 25 may sanasida mamlakatimizdagi 10 mingdan ziyod maktablarda so'nggi qo'ng'iroqlar yangrab, qariyb 392 ming nafar yoshlarimiz qadrdon maktablari mehribon ustozlari bilan xayrlashmoqda. Ayniqsa 12 mingdan ortiq bitiruvchilarimiz o'qishni oltin, 2 mingdan ziyodi kumush medali bilan yakunlayotgani bayram shukuhini yanada oshirmoqda. Albatta, bularning barchasi nafaqat siz, aziz farzandlarimiz, balki biz ota-onalar, ustoz murabbiylar uchun ham g'oyat quvonchli va hayajonli voqealardir. Sizlarni zamonaviy ta'lim olib, kasb-hunar o'rganib, jamiyatimizda munosib o'rin egallashingiz uchun yangilangan konstitutsiyamizda belgilangan beqiyos imkoniyatlar kutmoqda. Hech shubhasiz o'z bilim va iste'dodini vatanimizga munosib farzand bo'lishdek maqsadlarga sarflashga bel bog'lagansiz. Siz kabi yoshlar yangi O'zbekistonning oltin fondi bebaho xazinasidir. Aziz o'g'il-qizlarim, bugungi kunda jonajon vatanimiz taraqqiyotida milliy yuksalish davri boshlanmoqda. Ayniqsa ta'lim tizimini rivojlantirishga alohida e'tibor berayotganimiz sizlarga yaxshi ma'lum. Xususan insonga e'tibor va sifatli ta'lim yili deb nom olgan 2023 yilda maxsus davlat dasturini qabul qilib, soha rivojini yana yangi bosqichga ko'tarish, o'qituvchi va murabbiylarning jamiyatdagi o'rni va obro' e'tiborini oshirish bo'yicha ko'plab chora-tadbirlarni amalga oshirmoqdamiz. Hozirgi vaqtda yurtimizda 10 mingdan ziyod davlat umumta'lim maktablari, prezident ixtisoslashtirilgan va ijod maktablari bilan birga ko'plab nodavlat, davlat xususiy sheriklik shaklidagi maktablar faoliyat yuritmoqda. Birgina o'tgan yili 3.2 trillion so'm mablag' hisobidan 807 maktabda qurilish va ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. Bu yil esa o'rta ta'lim maskanlariga 40 ming dona zamonaviy kompyuterlar, 442 komplekt robototexnika jihozlari va boshqa zarur ashyolar yetkazib berildi. Shuningdek, o'quvchilarni maktab davridayoq kasbga ega bo'lishlari uchun 11 sinfni hayotga yo'llanma beruvchi sinf deb belgilab, yoshlarga kamida 2 chet tili hamda tadbirkorlikni jalb qilgan holda bitta zamonaviy kasb o'rgatish tizimi joriy qilinmoqda. Hurmatli bitiruvchilar, keyingi paytda O'zbekiston unib o'sib kelayotgan sizdek azmu shijoatli yoshlarimiz uchun ulkan imkoniyatlar mamlakatga aylanib bormoqda. Bugun maktabni tugatib chiqayotgan yigit-qizlarimizning har biri el yurtimizning mehri va e'tiborida bo'lishini yana bir bor ta'kidlab aytmoqchiman. Siz aziz farzandlarimizni kelajakda yanada ulkan va mas'uliyatli marralar kutmoqda. Har biringiz hayotda munosib o'rningizni topishingiz uchun biz bundan keyin ham bor kuch va imkoniyatlarni to'liq ishga solamiz. Sizlarni maktab ta'limini muvaffaqiyatli tamomlaganingiz bilan yana bir bor samimiy tabriklayman. Mustaqil hayotdagi qadamingiz qutlug' va barakali bo'lsin, aziz o'g'il qizlarim. Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi prezidenti. Aylayin qalbimni tortiq, nurli bo'stonim senga. Sen vatandirsan, fidodir tanla bu jonim senga. Bebahosan asragayman gavharim deb men seni. Sen qaroq bo'lsang agarda, sadqa mujgonim senga. Yeah.
o'quvchilari zukko, ustozlari fidoi, maktabimizdan chiqar yangi bobur Navoiy, deymiz ulug' maktabim, rahmat senga maktabimiz. Rahmat uchun qarandam, qalbimizda shodlik uyg'andi. Shirin damdan, baxtiyor damdan hayotga sayr qilishdik. Kelajakka kitob ochib soz, har tarafga qilamiz parvoz, rozi bo'ling bizlardan ustoz, xayr maktab xayrli bo'lsin. Ketyapmiz o'zimizda o'z xayrlashib bugun bag'ridosh. Hayır maktab hayatı tutur. Açık yaştan dolar gözlerim, hayacandan yanar yüzlerim. Soğan emezsiniz dostlarım, hayır maktab hayatı tutlarım. Nomin yaşar kalbimde her an, sırdaş dostum minin kadırdan. Unutmayınız seni hiç kaçan, hayır maktab hayatı tutur. Maktabımız direktörüm, ustazlarının lideri, Akbarcan Uzak'ın kalbimizdedir yeri. Yardımını ayamaz. Farzandlik ko'rib, har bir ishga ulgurib, ishonchlarin oqlaymiz, niyatlarin yoqlaymiz. Ma'naviyat bo'yicha zam direktor o'zlari Ahmadjon Ahtamovich talabchandir so'zlari to'g'ri biroz qattiq bo'l, nazoratni xush ko'rar, bizning yutug'imizdan doim quvonib yurar. Deymiz ko'ngli jon bo'lsin, ustozimiz sog' bo'lsin. Maktabimizga zavuch va fidoi o'qituvchi qo'l va talabchan intizomni sevuvchi mehrdaryo oq ko'ngil bu muborak ustozim har narsadan muhimroq farzandlarim deguvchi aslida u dunyoda eng mehribon ayoldir o'rnak bo'lgan onadir doim yaxshi hayoldir maktab uchun borini berib ishlaydi doim shogirdlar kamol topsa ustoz ham baxtiyordir ustozni hurmat qilib oling ko'proq tafakkur mehrdaryo tengi yo'q ustozga ming tashakkur Boshlang'ichdan berib chin ta'lim ulg'aytirgan. Tarbiyasi beqiyos go'zal. Bahrom olgan ko'ngillar. Ustoz doim shunday yuring, ishlaringiz. Eng obro'li ustozi Sayyorada Dajonova maktabimiz madonnasi yoshi ulug' serg'ayrat o'rgatadi ko'p narsa charchamas bilim berib teng ko'radi hammani mehridan qilgan ilhom ustozga ming ehtirom matematika sirlari o'rgatar erinmasdan Abduhodiy domlamiz o'rtoqlardek tinmasdan o'zi juda samimiy maslahatni ayamas har doim besh qo'yadi aybimizni sanamas yuqtirgandir tafakkur aylagaymiz tashakkur ona ingliz tili darsimizni durdona ustoz Dilfuza Jamolovaga bo'lgaydir shogirdlar doim parvona onadek tarbiya maslahat berib mehridan jo'sh qalb ham ketadi eri bizga qimmatlidir so'zlari doim sizni qadrlaymiz qadringiz bilib go'zal qalbingizla topgaysiz e'zoz sizga ta'zimdamiz bor bo'ling ustoz shodlik bayrami do'stlar g'am to'lmasin dillarga biroq kuzatgani sizlarni xandon jaranglaydi so'nggi qo'ng'iroq oh qanday endi beg'ubor ovoz orom berar bu dillar uchun zo'r tilagin sizga qo'ng'iroq bildiradi olis yo'llar uchun bugun juda ajoyib kun to'g'rimi qarang ustozlar ham o'quvchilar ham har qachongi emas ularning yuraklari shodlik va hayajonga to'lgan bolalikning eng quvnoq unutilmas totli ba'zan qiyin damlarini birga o'tkazgan sinfdoshlar bugun uchirma qush kabi parvozga shay turibdi nimasini aytasiz ularning porlab turgan ko'zlariga qarab har biringizning qalblaringiz baxt va shodlikka to'lsin yuragingiz o'ta aslo o'chmasin insonning eng oliy tuyg'ulari hamroh bo'lsin deb qolamiz azizlar endi navbatni 11 sinflar tomonidan aytiladigan she'rlarga beramiz marhamat ingliz tili o'rgatib bizga
ki, açar fanın sırasrarını, taşmadı ve nefise ustaz, ders o tedbirip barını, yaş bulsa da tecrübesi giyin, yarışmazdan buluşar barın, yakşı baha koyan her daim, aman bulayım ustaz ilayım. Hurmat ve sevgimiz utgan diliden, talim ulaşadı canı o diliden, teşebbahi ve gülzade ustaz, biz bilen sırdaş daim köngilden. Yaş ve şücaatli erur özleri, ders utup tebessüm kılar gözleri. Fizika astronomiya eng talabchan ustozi Munisaxon Akbar va ustozlar bebahodir. Qo'mitaga ham radios xotin-qizlarga boshchi, o'rnak olar o'g'il qiz shunday ulug' yo'lboshchi. Informatikani bizga o'rgatgan Boy Dadayev, Dilshodjon ustoz qancha mo'jizani ko'rsatgan, internetda qilganmiz parvoz. Taassurotga qalbimiz to'lib, besh baholar taqdim etganlar, kompyuterda ishlab bemalol, deymiz shunday ustozimiz bor. Xushfe'llari bilan Ahmadaliyev va Shohsanam ustoz samimiydir ko'ngilchidoq. Bizni doim erkalab suyib, kutganini to'la shartidan. Zam olamiz mehriga to'yib, nomlarini qo'ymaymiz tildan. Tibbiyotga uyg'otgan havas, omon bo'ling ustoz hazratlar. Huquq va tarbiya darsini o'tgan. Poklikka yiltmoq uchun qo'limiz tutgan qadrli mavluda ustozimizga dillardan sevgi va hurmatim o'tgan. Sozlaydi doimo shirin, ibratli, Qur'ondan tinglaymiz juda hikmatli. Ustozning biz uchun qilgan hikmati hayot yo'limizda umr bekati. Ustozga munosib bo'lsak albatta erishkaymiz bir kun maqsad va baxtga. Jismoniy tarbiyadan o'qituvchi bizga sport o'rgatar shu shuncha qizga. Mashhurbek Yo'rayev domla bor bo'ling, hech qachon ham ko'rmang, 100 yoshga kiring. Biz uchun qadrli akadek bo'lib, maslahat berasiz do'stona kulib. Siz sabab erishdik sog'lom hayotga, o'qiymiz har nafas sportni sevib. Aytgan gaplaringiz ko'nglingizga mos, rahmatlar aytamiz, sog' bo'ling. Darslarga kirib, dars o'tar barchamiz farzanddek ko'rib. Mehri daryo marhabo ustoz, qalbimiz chog' etar kulib kuldirib, ba'zi orqat qoldir, ba'zida yumshoq, doim mehribondir bizlarga har choq. Ruscha gapirishni ham o'rganib oldik. Bunga sababchi siz bergansiz. Yana bir tili ustozimiz bor. Yosh, go'zal, har ishda ilg'or. Nomlari Xushnoza Muharramova. Derslere kızıktır daim bir tekrar. Sözleri dinleyimiz, aman kılamız. Ustaz gecü de yan havas kılamız. Tabrikler için sözünü Fahri Ustazımızdan Teşebay ve Nodirxonga bergen halde devam ettiremiz. Merhamet. Assalamu aleyküm aziz okuyucular, kadirli ota-onalar, hurmatli okuyucular, ustazlar. Mana bolajonlar, bugun sizlar kutgan oxirgi qo'ng'iroq chalinyapti. Bu juda bir tomoni qayg'uli, bir tomoni juda ham quvonchli. Quvonchlisi sizlar yangi hayotga qadam bosasizlar. Kimdir oliygoh tanlagan bo'lsa, oliygohlarga kirasizlar. Kimdir kasb tanlagan bo'lsa, shu kasb yo'nalishida ketadi. Qayg'ulisi endi sizlarni yaxshi ko'rgan sinfdoshlaring, yaxshi ko'rgan partalaring, yaxshi ko'rgan ustozlaring qoladi. Lekin men sizlarni hammalaringa omad tilayman. Doim omad sizlarga yor bo'lsin. Kimdir o'qishlarga kirib o'qishni tanlagan bo'lsa, iroyim grant asosida o'qishlarga kiringlar. Kimdir kasb tanlagan bo'lsa, o'z kasbining ustasi bo'lsin. Aziz ota-onalar, sizlar bularni baxtiga sog' bo'linglar. Doim shularni chiroyli bir duo qilib,
yuringlar, sizlarning baxtlaringizga bolalaringiz ham sog' bo'lsin. Ustozlarimiz charchamasin. Mana shu maktabni har bir xodimiga sog'lik salomatlik tilayman. Sog' yurisin. Bolalarga berayotgan ta'lim berishda charchashmasin. Salomat bo'linglar hammalaringiz. Hozirgi navbatni 4-sinf o'quvchilarining bitiruvchilarimiz va ustozlarga tayyorlab kelgan she'rlariga beramiz. Marhamat. Tengdoshlari ichida bir yigit bor aytayim, qizlarni hurmat qilar, ismlarini o'qib. Ona ekan Muhammad Sodiq mandi. To'g'ri qalqon qilasiz, O'zbekning o'g'liman. Kattalarga hurmatda, kichiklarga izzatda, aslida aka o'zi juda jiddiy bo'ladi. Alo, alo, o'quvchilar safida yuring, birdek sizga yigit bo'laman akajonim deyurbek. Intizomli, odobli, duvar gulib yurar. Shuhriklari bir olam zo'rdir aqli, ishqam, rahmat akamdan yuzda ko'rmaylik ham. Sog'lom akamizlarga o'rnak bo'lib yuradi, kelajakda vatanga sodiq o'g'lon bo'ladi. Hajon akamizning yurishlarida gapiroq mardona qadam tashlab ustozining ko'ziga to'q. Qora qoshi, ko'zlari, shaydo qilar so'zlari, batul qilar hammani tursinay opam o'zlari. Qalbiga quvonch to'la tuxshona opam kelar. Hammadan a'lo o'qib bizlarga o'rnak bo'lar. Opam o'zlari kulib turar yuzlari. Hammamizga mehribon sahra opam o'zlari. Sizni yaxshi ko'raman, doim qo'lingizni so'rayman. Madina opamga o'xshab men ham a'lo o'qiyman. Sizdan bolta olmadi, ko'ngilga yo'l topadi. Sayda opam doimo bizga kulib boqadi. Farishtadek yuzlari nurli, barchamizga birdek yoqadi. Sevara opam doim bizlarni erkalatib kelib ketadi. Bir arning erkasi, qizlarning sarishtasi, Malika opam beg'ubor bo'ling bir uy bekasi. Shirin shakar so'zlari, kulib turar yuzlari, muloyim va mehribon sanabar opa o'zlar. Mehringizdan mehr olib, odob axloq o'rgandik, mehrnoz opa sizga havas qilib yurgandik. Nazmanu ismingiz, nozlanib yurishingiz, yoqar hamma-hammaga, hamma o'g'il va qizga. Ismlari Marjona, sinfda u bir dona, bilib yu odobi, lab qoldirar yagona. Aloji opalarim, qatorida yurasiz, Dildora opa bizga o'rnak bo'lib qolasiz. Ayni damda 2022-2023 o'quv yilida fan olimpiadalari, ko'rik tanlov va sport musobaqalarida ishtirok etib, faxrli o'rinni egallagan hamda o'zining namunali xulqi bilan boshqalarga o'rnak bo'la olgan o'quvchilarni va ijodkor o'quvchilarni maktabimiz ma'muriyati faxriy yorliqlar bilan taqdirlash uchun maktabimizning ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari Ergash Ahmadjon ustozga beramiz. Marhamat. Hurmatli mehmonlar, hurmatli ustozlar, o'quv yili davomida o'zining jonkuyarligi va fidoyligi bilan ma'naviy-ma'rifiy tadbirlarda, qolaversa mana bu fan olimpiadalarida yuqori natijalarni ko'rsatgan bizning o'quvchilarimiz tuman maktabgacha va maktab ta'limi tomonidan taqdirlanyapti. Shuni o'z egalariga topshirib qo'yamiz. Hurmatli ota-ona, farzandingiz 18-chi umumiy o'rta ta'lim maktabining 10-chi sinf o'quvchisi Shokirov Ibrohimjon Yoqubjon o'g'li o'quvchilar o'rtasida namunali xulqi, ilmga chanqoqligi,
jamoat ishlarida faolligini hisobga olib, shunday bilimli va vatan uchun munosib farzand tarbiyalaganingiz va jonkuyar ona bo'lganingiz uchun Farg'ona tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi tashakkurnoma bilan taqdirlaydi. Maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi xalq ta'limi sohasida uzoq yillar mehnat qilib, o'zining fidoyiligi, mehnatsevarligi bilan tizimga qo'shgan munosib hissasi va yosh avlodni tarbiyalashdagi samarali mehnatlari uchun Mirzayeva Mahliyo Alobiddinovna Farg'ona tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limining tashakkurnomasi bilan taqdirlanadi. Farg'ona tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi 18-sonli o'rta ta'lim maktabining 8-sinf o'quvchisi Abduxoliqov va Feruzaxon 2023 yil yanvar oyida tumanda fizika fanidan bo'lib o'tgan Al-Xorazmiy olimpiadasida faxrli birinchi o'rinni egallab, 25 mart kuni viloyat miqyosidagi olimpiadada yuqori natijaga erishganligi uchun faxriy yorliq bilan taqdirlaydi. Tumani maktabgacha va maktab ta'lim bo'lim tasarrufidagi 18-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi fizika fani o'qituvchisi Akbarova Munisa Xon Mirzolimovna kechirasizlar, uzr, bir minut. Farg'ona viloyati maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmasi tomonidan boshqarma boshlig'i Dolimov tomonidan berilgan tashakkurnoma. O'zining namunali xulqi hamda fanlar bo'yicha a'lo baholarga o'qib, maktabning ichki tartib va odob-axloq qoidalariga doimo rioya qilgan holda ma'naviy ma'rifiy tadbirlardagi faol ishtiroki uchun 11-sinf o'quvchisi Turg'unova Marjona Obidjon qizi maktabgacha va maktab ta'lim bo'limining tashakkurnomasi bilan taqdirlanadi. Xuddi shunday 4-sinf o'quvchisi Abdullayeva Sevinchxon Axtamjon qizi tashakkurnoma bilan taqdirlanadi. Farg'ona tumani 18-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabining 7-sinf o'quvchisi Husniddinov Abdulaziz namunali xulqi va a'lo baholar uchun faxriyorlik bilan taqdirlanadi. Maktab tomonidan. Xuddi shunday 10-sinf o'quvchisi Mahkam va Nilufarxon namunali xulqi uchun faxriyorlik bilan mukofotlanadi. Sakinsoli o'rta ta'lim maktabining 2-sinf o'quvchisi Mahmud va Madinaxon ona tili va o'qish savodxonligi fanidan o'tkazilgan kichik olimpiadaning tuman bosqichida faxrli o'rinni olgani uchun maktab ma'muriyati faxriyorlik bilan taqdirlaydi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Men o'ylayman, munosib rag'batlantirildi bu o'quvchilarimiz va ustozlarimiz. Keyingi o'quv yillarimizdan o'quvchilarimizdan iltimos bo'lardi, yana ham shijoat bilan o'qib, yaxshi natijalarga erishsa, bundan ham ko'proq yutuqlarga erishib, nafaqat tumanimiz, balki viloyat va respublikalarimizda o'zini munosib
o'zlarini namoyish qiladigan umiddaman. E'tiboringizga rahmat. Boshim qo'yay bugun xok poyingizga. Qalbim to'la mehr daryo soyangizga. Mehribonim, tanhoginam, jonajonim. Boringizga shukr, ona, onajonim. Neki bo'lsa hammasidan qimmatimsiz. Pok iymonim, yorug' yuzim, qimmatimsiz. Dunyolardan topib olgan jannatimsiz. Boringizga shukr, ona, boringizga. Farishtalar o'tib o'ng-yu so'lingizdan. Ibrat olsin sizning umr yo'lingizdan. Aylanayin, bolam degan tilingizdan. Boringizga shukr, ona, boringizga. Baxtimsizsiz, ne qilay men xumolarni. Rostligimiz yuzi qursin ro'yolarni. Allangizga alishmasman shu keng dunyolarni. Boringizga shukr, ona, boringizga. O'zi gulga guldi berib o'lmaydi-yu, lekin oz bo'lsa yaxshi kunlarda qabul qilasizlar. Aziz o'quvchilar, va bugungi kechamiz qahramonlari aziz bitiruvchilar. Mana vaqt oliy hakam 11 yil birga o'qib, barcha xursandchilikda birga baham ko'rib, hali g'amgin kunlaringda ham birga bo'lib. Mana bugun mana shu muqaddas dargohda tark etyapsizlar. Sizlarga mana shu bugundan boshlab katta hayotga qo'yayotgan ilk qadamlaring qutlug' bo'lsin. Muborak. O'qishda, ishlaringda va shaxsiy hayotda doimo omad, katta yutuqlar tilayman. Nima niyat qilgan bo'lsalaring hammasiga erishinglar. Ota-onalaring biz orzu qilgandek katta hayotda o'zlaringni mustahkam o'rinlaring bo'lsin. Sizlar bilan doimo faxrlanib yurish biz ustozlarga nasib qilsin. Assalomu alaykum. Hurmatli mehmonlar, ota-onalar, ustozlar. Mana bugun so'nggi qo'ng'iroq. Mana bitiruvchilarimiz mustaqil hayotga qadam qo'yishyapti. 7 yil davomida ularga sinov rahbarlik qildim. Shu yil davomida kimlargadir qattiq gapirgan bo'lsam, o'g'il bo'lganigacha katta elgan bo'lsak, xafa bo'lmasizlar, hammasizlarga yaxshi bo'lishligi uchun bo'ldi. Men ishonaman, Xudo xolasa shu bitirayotgan o'quvchilarimiz hammasi telefon orqali bo'lsa telefon qilishadi, talaba bo'ldim deb albatta aytishadi. Hammalari. Men bunga ishonaman. Mustaqil hayotlaringda yo'llaring doim yorug' bo'lsin, farovon bo'lsin. Baxt va omad sizlarni hech qachon tark etmasin. Sizlarni albatta jamiyatga foydasi tegan insonlar bo'lishingizga ishonamiz. Rahmat hammalarga. Sog' bo'ling. Söz var halkımızda. Olim bo'lış oson, odam bo'lış qiyin. Biz har bir o'quvchimizga qaysidir fanning olimi emas, hayotdagi eng yaxshi inson bo'lishlarini tilaymiz. Qaysi oliygohga kirmasin, oliygohga kirmagan bir oddiy ishchi bo'lsa ham, faqatgina eng yaxshi insoniylik tuyg'ularini saqlab qolsin. Ko'chada ko'rganimizda avaz be muhtaramman, uni kim o'quvchisi deganda maniki deb talashish nasib qilsin. Sog' bo'linglar. Hayot yo'llaring oppoq bo'lsin.
Yig'ilgan aziz mehmonlar, hurmatli ustozlar, aziz o'quvchilar, barchalaringizni yana bir o'quv yilining yakuni nihoyasi bilan muborakbod etaman. Mana shu o'quv yilida mana shu bolajonlarimizga ta'lim tarbiya bergan ustozlarimizga avvalo sog'lik, salomatlik, kuch-quvvat, kelgusida rejalashtirilayotgan ishlarida ulkan muvaffaqiyat hamda oilalarga tinchlik, xotirjamlik tilayman. Mana shu ta'limni keyingi bosqichiga qadam qo'yayotgan bolajonlarimga, farzandim Mahmadjon, Ahmadjon va uning sinfdoshlari bo'lmuş barcha o'g'il qizlarimga omad va muvaffaqiyatlar tilayman. Avvalo sog' bo'lsin. Qatorlaridan xato bo'lishmasin ilohimda. Mana shu ota-onalarini barcha orzu-havaslarini ro'yobga chiqarayotgan farzandlar bo'lishiga tilakdosh bo'lib qolaman. Mana shu 18-chi o'rta ta'lim maktabi ham Farg'ona tumanining eng bir ko'zga ko'ringan, reytingi baland maktablar bo'lishida mana shu o'quvchilarimizning hissasi bor bo'lishiga tilakdosh bo'lib qolaman. Sog' bo'linglar, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Ota-onalar, bitiruvchi o'quvchilarimiz, barchalaringizni barchalaringizni tabriklayman. Sog' bo'linglar. Nimaiki orzu qilgan bo'lsalaringiz, hammalaringiz orzularingiz yetishlaringizni tilab qolardi. Barcha ota-onalarni bilishim bo'lsa kerak. Men avvalambor bilan tashqari shu ularni kichkinalikda o'qigan muhtaram bo'yga, ayniqsa shu avrasbega boshimiz yerga tegincha ta'zim qilamiz. Bu bolalarni ushlab turish har kimga munosabat. Rahmat sizlarga, katta avrasbega muhtaramga ham doim sog' bo'linglar. Bundan keyingi o'quvchilaringizga ham xuddi shularga o'xshashini tilab qolaman. Aziz ustozlar, hurmatli ota-onalar va bizni bitiruvchi farzandlarimiz, jonimizdan aziz bo'lgan farzandlarimiz. Kecha yaqindagina birinchi sinfga olib kelgandik, hammamiz xursandchilik bilan. Mana shu bugun 11 yil o'tib, mana bularni bitiruv kechasiga yig'ilibmiz. Bularga shunaqa chiroyli tarbiya bergan, chiroyli bir hurmat e'tirom bilan bularni bitirtirayotgan o'quvchilarga ta'zim qilaman. Hammalaringizga ming bor rahmat. Sizlarni mehnatlaringiz bilan shu bolalar mana shunaqa voyalarga yetishib, chiroyli ko'zimiz oldida turishibdi. Har bandani bu yaxshi niyati bu bolalarini voyaga yetkazish. Hamma shunaqa xursandchilik kunlariga yetib, farzandlarini voyaga yetkazaversin. Bularni to'ylarida ham, ilohim, yaxshi o'qishlarga kirishib, bir katta-katta tashkilotlarning boshliqlari bo'lib yurishlarini tilakdoshimiz. O'qituvchilarimizga uzoq umr tilayman. Hech qachon charchamanglar, sog' bo'linglar. Bundan keyin ham farzandlarimizni o'sha O'zbekistonimiz respublikasini bolalariga ta'lim tarbiya berib yurishlaringizni tilab qolamiz. Hammalaringizga e'tiborlaringiz uchun rahmat. Bolalarimizga uzoq umr tilaymiz. Yo'qim shunaqa chiroyli bo'lib o'qishlarga kirib, imonli, insofli bolalar bo'lib elga yurtga xizmat qiladigan bolalar bo'lib yetishlaringizni tilaymiz hammalarimiz. Mana hayajonli daqiqalar yetib keldi. So'nggi qo'ng'iroq sadolari jaranglaydi. Marhamat. Barcha sinfdoshlarimizga omad, xudo xolasa hammamiz byudjetga o'qishga kirib, oqibatimiz yo'qolmasin hech qachon. Bunaqanga to'planib yana yurishlarini Alloh nasib qilsin, o'qishlarga kirib olaylik ilohim. Har bitta sinfdoshda o'z hayot yo'lida omadlar, ulkan zafarlar tilab qolaman. Yaxshi yomon gapirgan bo'lsak rozi bo'lasizlar.
Avvalan da şu sınıfımızda yaxşı yaman niyette koluge küçük kitabı işleyen hamma okuşlarga kirib ketsin. Hiç kimge hamma ge talebelik baxtım yasar bo'lishini tilab qolaman. İlohim oramızdagi oqibatimiz yo'qolmasin. Sinfdoshlik qadrimiz yo'qolmasin. İlohim yaxshi o'qishlarga kirib olaylik hammamiz. Barcha sinfdoshlarimiz bir-birimizni unutib olmasdan eslab yuraylik. Xudo xolasa ota-onalaringiz baxtlaringa sog' bo'linglar. O'qishlarga grant asosida kirib ketaylik hammamiz. Yaxshi ko'ramiz, Avvalambor bu yilgi bitiruvchilarimizga men asrdek uzun asardek sermazmun hamda asaldek shirin hayot tilayman. Bu hayotda faqatgina olissin, oldirishmasin. Men tilayman dunyoda yolg'iz baxtli kunlar sizga yor bo'lsin. Porlab turgan qaro ko'zingiz yana ming bor bahorni ko'rsin. Bu yilgi o'quv yilini yakunlash ustozlarga, ota-onalarga qanchalik zavqli og'ir jarayon bo'ldi bilmadim. Men uchun 2 hissa, qolaversa 3 hissa og'ir. Chunki bu yilgi o'quv yilini birinchi shogirdim Avazbek sinfi birinchi nimasi og'irlik jarayoni. Ikkinchisi o'sha sinfda o'zimi qizim o'qiydi. Bitta yolg'izgina. Uchinchisi o'g'lim 9-chi sinfni tamomlayapti. 4-chisi maktab direktori yo'q. Butun mas'uliyat meni bo'ynimda. Ana shu jarayonlarni hammasini bo'ynimga olgan holda ham o'qituvchini, ham o'quvchini qalbini og'ritmasdan, ularni ko'ngliga azor bermasdan, qolaversa 300 ta o'quvchini yo 40 ta xodimning mas'uliyatini yelkamga olib yakunlash kichikgina yelkamga og'irlik qilsa-da, ana shu jarayonni o'tkizib olganimdan, bitiruvchilarga chiroyli tilaklar ayta olganimdan nihoyatda xursandman. Shu kunlarga yetkizganiga Allohga behisob shukr aytaman. O'quvchilardan bitta uzrli tomonim bor. O'sha sinfda ustozning qizi bo'lish qanchalik og'ir, ustozning qizi bilan o'qish shunchalar og'ir va ustozning ham o'quvchisi ham ota-onasi bo'lish nihoyatda og'ir jarayon. Ana shu jarayonlarda qaysidir qizlarni, yigitlarni, o'quvchilarni diliga azor bergan bo'lsam uzr so'rayman. Bularning hammasi o'sha sinfdagi sog'lom muhitni ushlab turish. Qolaversa, qizimni bittayu bitta yolg'izimni manam hamma o'quvchilar qatori dilidagi barcha niyatlarini amalga oshirishni istayman. Faqatgina bu ustoz degan nomga ozgina o'quvchilar orasida sarosimalik solib qo'yishi bu tabiiy hol. Buni men 20 yillik tajribam davomida juda ham ko'p ko'rganim uchun men oddiy qabul qildim. Lekin o'quvchilarimiz birinchi bor jarayonda boshidan o'tkazayotgani uchun xafa bo'lgan bo'lishlari tabiiy. Ulardan uzrimni so'rayman. Hayotda hammalari eng yaxshi inson, eng yaxshi kasbning egasi bo'lib qolishlarini chin dildan tilab qolaman. Rahmat. Bugun juda ham hayajonli kun bo'ldi. Sababi bugungi mana shu bitiruvchilarimiz keyingi hayotga yana bir bosqich pog'ona ko'tarilib, yangi hayotga qadam qo'yishyapti. Shunday ekan, men ularni kelgusi ishlariga omad zafarlar tilab qolaman. Hamisha qayerda va kim bo'lishlardan qat'iy nazar, muhimi inson bo'lishsin. O'z egallagan sohalariga istiqdildan yondoshib, vatanga, xalqqa istiqdildan xizmat qiladigan farzandlar, qizlar bo'lib yetishsin. To'g'risi juda ham bir hayajondaman, sababi ushbu o'quvchilarimiz, bitiruvchilarimiz men uchun juda ham bir ardoqli, men uchun nima desam bo'ladi, yaqin insondek bo'lib qolishgan, ukamdek, singlimdek bo'lib qolishgan har birlari. Bitta o'quvchini yoki bir farzandni voyaga yetkazish o'zi juda ham bir mashaqqat talab etadi. Shunday ekan, mana shu bitiruvchilarimiz 1-sinfdan kel to 11-sinfgacha yetkazish jarayonlarida albatta bu pedagog jamoamiz hamda mana shu yerda
biz bilan yelkadosh bo'layotgan bir rahbarlarimiz hammalarini albatta hissalari bor deb o'ylayman. Shu qatorda bugun maktabimiz direktori Akbarjon aka Uzoqov albatta ma'lum bir sabablarga ko'ra ushbu tadbirda qatnasha olmadi. Mandan juda ham katta bir samimiy tilaklarni yetkazishimni hamda salomlarni yetkazib qo'yishimni so'ragan edilar. Shu fursatdan foydalanib maktabimiz direktori Akbar aka nomidan ham sizlarni tabriklayman ushbu kun bilan. Kelgusi ishlaringizga omad zafarlar tilab qolaman. Iloyim kam bo'lmanglar. Hamisha oldinga qarab yuringlar. Hech qachon orqaga intilish bo'lmasin. Faqat va faqat cho'qqini zabt etish bo'lsin oldilaringizda qo'yilgan maqsad. Sizlarga shu narsalarni tilab qolaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Hurmatli aziz o'quvchilar, 11A sinf bitiruvchilari. Mana bugun so'nggi qo'ng'iroq, oxirgi marta sizlar uchun qo'ng'iroq yangradi. Katta hayotga qadam tashladilaring mana. Nafaqat maktab bitirdilar, balki bolalik degan davrda ham tark etdilar. Bundan bag'iga hamma 18 yoshga to'lib, mana maktab bitirib katta hayotga qadam bosdilaring. Bu hayotlaringda loyim jamiyatimizdagi eng kerakli insonlardan biri bo'lishingizni tilab qolaman. Albatta o'zlarining o'rinlariga ega bo'lishlaring, jamoada ota-onalaring, umuman qadrli inson bo'lishlaringni tilab qolaman.